bugungi O'zbekiston sharoitida cheklovlar to'g'risida kamroq gapirishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki cheklashga juda ustamiz. Shu paytgacha buni juda ham zo'r uddalaganmiz. Endi bugungi kunda o'ylaymanki, biz huquqni ta'minlash to'g'risida ko'proq gapirishimiz kerak. Qaysidir holatda u yoki bu ommaviy axborot vositasi qonunchilik nuqtai nazaridan bir berilgan standartlarga yoki axloqiy standartlar bor berdi. Bilamiz mana o'zlarimizni jurnalistlarni taslagan axloqiy standartlar bor, jahon standartlari bor axloqiy nuqtai nazaridan, axloqiy qoidalar. Shunga agar kimdir rioya qilmagan bo'lsa, uni javobi mana kerak bo'lsa sudga borish kerak. Bizda hozir sudga bordi desa, darrov bu juda katta bir qandaydir voqealikka aylanib ketyapti. Aslida bu bunga ham biz ko'nikishimiz kerak. Ya'ni bu normal jarayon.